Hop, boshlandi. Jalil. Qo'rqitma unaqa uka. Tepaga chiqqanda. Otda chiqish kerakmi bu yerga yoki? Ha? Otda. Ha. Ot yaxshimi? Men mashina yaxshi baribir. Ot agar minib yurgan odam bo'lsa bilinmaydi. Minmay yurgan odam bo'lsa bo'lki pichirib qolasiz aka. Yo'q, ha? Mashinada yurib qoladi. Chotla og'rib, 3 soat yurasiz otda. Voy onasini deymiz. Oo. Boyagi ikkita katta mashina aniq o'sha yerdan kelyapti. Baraka kelyapti. Yaxshi yo'l tugaydi bo'ldi. Yaxshi yo'l bashimi hozir yaxshi. Rostdanmi? Yaxshi yo'l tugaydi bo'ldi. Xitoyga kelgandan keyin boshlanadi yo'lni. Yomoning qanaqa u yaxshi shunaqa bo'lsa. Voy, mana bu yoqdan past. Ana ana amerikanskiy gonka. U pastga qarab ketyapmiz. Telefonda bilinyaptimi yo'qmi? Ham yo'q jarli past. Ham yo'q tepali. Oxirgi marta qachon kelding Jalil, to'g'risini? 10 kun bo'lib qoldi. 10 kun bo'ldi. Olib borasan. Ko'p mashina o'chgandan keyin kelmay qo'ydim mana. O'tganda 9 ta bola chiqdi, 1 million 200 beramiz dedi. 9 ta bola. Bitta mashinaga 9 ta bola. Mashina mashina bo'lib qoldi aka. 1.5 million desangiz bormayman. Ikkita mashina qilinglar dedi. Ko'pchiligiga o'chib qoldi-da. Ha? Og'ir. Og'ir bo'ladi. 9 ta bo'ladi. Qiynaladi, baribir qiynaladi. Qizib ketadi. Ama nefretini oradan aytdi uni. Naryozdan emas. Yo'q, hech kim bo'lmadi. Og'irda bitta mashinaga. Ikkita mashina. Ikkita mashina 600 berilaring, nima deyim bu? Bu anta ham mashina yuribdi. Ular ham kelyapti. 600 ga bormayapti-da. Ha, 1 million 200 ming beraman deyaptimi? Bizaniki 600 ga bormayapti. Bormayapti. Nimaga? Ana shanba yakshanba kuni qaynaydi-ku ish. Ha. Undan ko'ra ham yo'qda dvijeniya qilgan yaxshi. Kim bo'ldi? Mana bu yerda mashinalar o'chib, suv boshli dahshat. Hozir suv kamayganmi bilmayman. Suvlardan o'tamizmi? Shunaqa joylari kayf beradi. Mana bular bizani o'tkazib yuborish uchun to'xtadi, menimcha. Bilmayman. Bu asalarichimikin? Mana bu asalarilar inib bor ekan. Ha, bizani o'tkazib yuborish uchun to'xtatdi. Bu o'rmonchilar shekil bular. Nima bormi? Taqlid yo'qmi? Orqasida ekan xo'jayinlarimi deyman. Yo'q, mehmonlar. Mehmonlar olib borib kelyapti, bular menimcha. Bu o'zlari borganmi deyman bu. Nima so'rading hozir undan? Chelak. Chelak, suv sepishgami? Mana suvda sal sovutib olish kerak. Baklashkalarni yo'q, o'zi 10 litrli baklashkalar qo'yib qo'ymagan ekansan. Voy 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 voy. Mana bu suvlardan ham o'tarkanmiz. Voy voy. Mana bu kimnidir tapchani bor ekan. Mana kobul. Mana kobul chiqibdi, mana bu. Voy bele. Egasi qayerda ekan endi? Mana bu voy, mana bu odam qadam yetibdi. Mana bu cho'milcha ekan. Voy, mana bular kelyapti-yu, mana bular bor-u. Mana shu yerdan o'tamizmi? Voy, oqib ketmaymizmi hech qilib? Yo'q. Jalil. Hov. Nimani o'ylaymiz hozir? Ikkilanayapsanmi? Mana kontent yomoni Sherzod. Ovozmi? Noldan. Voy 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 voy. O'chirib boshqatdan olingmi? O'chiringda noldan. Ya kesib yuboraman. Yugurib o'tmoqchimisan jonim? Ya. Ana, sal mashina sovusin deyapman. Ha. Kamayib qolibdi suv. Va bundan ham ko'p bo'ladimi? Mana bu tosh ko'rinmas aka. Shundan o'tasanmi shuni? Voy, suvdan o'tib ketish. Voy. Voy. Ya mana balandligini qarang. Voy mana bu chuqurli. Voy, onni voy onasini ham zaqanab ketadi hozir. Suv kamayibdi ancha. Kamaygan shu bo'lsa, Kapot polni yopadi aka. rostdanmi? Ye, bile. Shu yerda ham chiqasanlarmi? Bu quyna tormoz qiynaydi-da mani. Nimaga qizib ketsa anaqa qiladi, ishlamay qoladi. Nima-ku bu? Vakuum emas-ku. Mana mana bu mana chuqurli joyga kelyapsan. Bo'ldi, mana shu yerdan o'tib ketadi, to'xta. Yo'q, yo'q. O'tib ketadi yoningdan. Bo'lmaydi. Sal orqaga aylansin. O'tadi. Voy jalab. Tushib turganda nima o'zgaradi aka? Ya ag'anasi shani o'ylayapti bular. Mana mana bular ham chiqibdi-yu mana. Hayda! Voy. Voy, anu-ku mana bu. Aninga o'xshagani Mana anu ukasi mana shu. O'xshagan basharasi. Ukasi, ukasi mana shu. Mana shumi Ramazon? Mana shu olib ketdi-da bizani keyin. Hamda sharsharani yomonlari bor ekan. Voy onasi. Amala pishkom yuribdi qayerdandir, bormi? Voy mana. Zo'r ekan a. Bularga arziydigan bor-u. Qizidimi? Sovutib ola-qo. Ya, sovuq bo'ldi-ku. Voy, ana suvlarni. Voy onasini. Bir yo'qda menda. Bir yo'qmi? Ikkita yuramiz faqat. 3000 birga. Tushadi. Aslida ketadi. Mana buni qo'shsam benzin ko'p yo'q qo'yadi. Voy. Bunaqa mashina faqat mana shunaqa joylarga kerak ekan deb. Ha. Voy. O't biza yurgan ekanmiz, Nefrikka bordik. Lekin zaryadkasi bormi? Mana shu degan joyi bor-u. Voy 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 voy. Voy mam toshlar. Voy. Voy, mana shu toshmoqga dedi, hozir tosh ko'rasiz. Qachonlardir mana shular asfaltga olib ketsa kerak. Ha? Bo'ladi aka. Yildan keyin Qachonlardir eslab qolsin mana shu. Mana shu videolar tarixda qolsa kerak. Ancha kengroq joy bor ekan yana. Umuman yana sho'ng'ir ekanmiz. Американский горки. Zaparaga nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti adrenalin? Ana rostagasmi adrenalin, mana shu. Voy, qonnasini deymiz. Bu telefon tasvirlab bera olmayapti-yu, menimcha bor. Bunaqa narsalar. Yaxshi ham anaqasini asragan ekan. Zaradka? Ha. Sezgan ekan. Ya o'tgan safar yedim-da sovug'ini. Bolalardan telefoningdan rasmga tushib olay deb. Zaradkam nol bo'lib qoldi. Voy, mana bu kelyapti. Endi nima bo'ladi? Faqat chiqayotgan yo'l berish kerak. Jalab shuni yo'l bersa bo'ladi.